Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun Samarqanddagi kunimiz boshlandi, ya'ni 3-avgust. Hozir gasnitsadan chiqdik. Kimga agar Samarqand bo'yicha gasnitsa xizmatlariga ehtiyoj bo'lsa, Grand Nursulton mehmonxonasiga kelishingiz mumkin. Narxlari esa qulay. Agar 4 kishi kelsangiz, bitta xona band qilsangiz 150 ming so'm odam boshiga. Agarda 2 kishi kelsangiz 200 ming so'm zavtrigi ichida. Zavtriklari ham juda ajoyib holatda, mana ko'rishingiz mumkin. Iloji bo'lsa rasmlarini chiqarib qo'yaman. Hozir obedgacha vaqtimiz bor. Obedgacha mana shu Samarqanddagi ziyorat joylarida vaqtim yetgunicha borib aylanaman va sizlarga ham mana shu reaksiyalarni ulashib boraveraman. Xudo xolasa. Obeddan keyin syomkalarimiz bor. Agar bugun qolsak, ertaga mol bozorlarini ham video qilishga harakat qilaman. Lekin Surxondaryoni bugun shanba mol bozor va qiziriq mol bozorlar qolib ketadi. Ko'ramiz vaziyatga qarab, sog' bo'lasizlar, biz esa boshladik. Mana do'stlar, Islom Karimov haykali oldiga keldik. Ko'rmaganlar uchun ko'rsatib o'tib ketaman. Ko'rganlarga esa gap so'zi yo'q. Iloji bo'lsa mana shu Samarqanddagi jarayonlarni ham sizlar bilan o'rtoqlashib boraveramiz. Bu videolarda birinchi Instagram kanalimiz hamda keyin to'liq versiyasini YouTube kanalimizga yuklab boramiz. Do'stlar, tavsiya qilaman. Endi biz ham ish bahona kelyapmiz bu yerlarga. Sizlar ham albatta oilaviy kelishlaringiz mumkin. Men o'zim bu yerda birinchi sharoitlarni ko'rib, joylarini aylanadigan joylarni ko'rib chiqayin. Xudo xolasa uydagilarni olib kelaman. Birinchi mana shunday joylarga olib kelyapmiz. Mana shuncha insonlar kelib, mana shu yerlarda tomosha qilyapti. Birinchi ziyoratimizda mana shu Islom Karimov haykalini oldidan boshladik. Hozir endi sekin-sekin bu yerda qabrlariyu Amir Temur qabri shu tomonlarga aylanib boraveramiz asta-asta. Hamma jarayonda esa ham o'zim dam olaman, ham sizlar bilan birgalikda o'rtoqlashib boraveramiz. Xullas, kuzatishdan uzoqlashmaysizlar, obuna bo'lmaganlar, obuna qo'yish esdan chiqmasin. Sababi mana shu videolarda birinchilardan bo'lib borish uchun. Xullas, manzaralarni sizlar bilan baham ko'rib boshladik va davom etyapmiz. Hozir ichkariga kiramiz, ichkaridan sizlarga yaqinroqdan ko'rsatib o'tib ketamiz mana shu yerdagi manzara joylarni. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma shu yerda ancha odamlar, asosan chet eldan odamlar ko'p kelgan. O'zimiz ish, ro'zg'or, tashvish deb umrimizni o'tkazgan ekanmiz. Mana 33ga kiribman. 33ga kirib hali Samarqandda mana shu joylarni kelib ko'rmagan ekanman va kelmagan ekanman. Xudo xolasa nasib bo'lsa endi kelaveramiz. Mana ko'rayotgansiz, turistlar asosan chetdan kelgan asosan. Ruslar, boshqa davlat. Mana shu o'zi men gastada yotganimda o'zida ham 4 ta rus birga yotgandi. O'sha yerda ular ham ertalab mana yana aylanishga chiqib ketdi. Biz esa 50 km, 100 km, 500 km, 700 km'dan kela olmayapmiz. Qurilishlarni ko'rib, bitta narsaga hayron qolamanda. Oldingi ustalar haqiqatdan ham juda aqlli bo'lishganda, mana shu qurilishda qilgan ustalar. Hozirgi ustalarimizga, ya'ni o'zimizga lazer bor deysiz, boshqa hamma elektron instrumentlar bor, lekin bunday narsani qila olmaymiz, to'g'risi. Lekin oldinglar bitta arra, bitta tesha bilan qarang, mana shunday tarixiy joylarda qilib tarixda qolishgan. Osh bo'lsin. Kelib buni prosta ko'rish kerak, tomosha qilish kerak, maza qilish kerak. Hech bilan shunday manzaralarni chiqarib, dunyoga tanitgan ustalarimizga tasanno deb qolamiz. Asosan mana aytganimizdek, chet elda odamlar kelgan. Turistik joyda bekorga aytishmaydi. Bu alhamdulillah.
Endi mana Rexton'da ichkari tomonlariga brinketdan kirib boraveramiz. Oyoq osti tosh terilgan, juda chiroyli holatda. Mana bu tomonga o'tamiz hozir. Ichkarida menimcha adashmasam video qilish mumkin emas. Xullas o'rtoqlar, Registonni ham aylanib chiqdik. Endi bitta narsa bor, ma'lumot bilmasangiz, bir narsani yetkazish ham o'zi xato deb o'ylayman. Sababi yotaver aytamiz, yo'n otaver aytamiz, undan ko'ra tinchgina aylanaykda, mana shu yerdagi jarayonlarni sizlarga boricha ko'rsatib bersak shu qulayroq. Ko'rayotgan bo'lsangiz, asosan turistlar bu yerda, Registonda. Registonda emas, asosan Samarqand ziyorat joylari, tomosha qiladigan joylarda. Asosan turistlar juda ko'p kelishgan. Mana ichkarilarda ham, mana bu tomonda ham hamma joyda turistlar. Maza qilib aylanishyapti, shuncha uzoq joydan Samarqand tarixini eshitib kelishibdi. Albatta sizlarni ham kutib qolamiz. Bemalol oilaviy kelib maza qilib dam olsalaringiz bo'ladi. Giklar deymiz-ku. Mana giklar o'zlari yig'ib ma'ruzalarni berishyapti. Biz esa navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Islom Karimovda qabrini ziyorat qilamiz. Keyin yana Shohizindami? Mana joylar bor, ularni ko'ramiz. Xullas obidgacha aylanamiz. Ana bu bola. Bu bola. Ana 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 b